Fahriyorlik bilan ko'rdilar raqslarini, eng yangi go'zal qizlar. Shavkatjon va Barnoxonga marhamat. Yana xuddi shunday Fahriyorlik bilan Olimjon va Fatimaxon. Chiroy. Opa qizim. Yana xuddi shunday faxriyorlik bilan Mahmud Imronbek eng chiqib beraman-da. Tartibli intizom ana o'quvchi marhamat. Shabona berayotganda. Yana xuddi shunday faxriyorlik bilan Ahmed Muhammad Aziz. Aktiv bolalarimizdan. Ahmed Muhammad Aziz marhamat.